baxtli ona bo'ling homiladorlik tug'ruq onalik har bir oila uchun ham sharaf ham mas'uliyat onalik va otalikning shirin tuyg'usidan bahramand bo'lmoq uchun kelin kuyov ham jismonan ham ruhiy va fiziologik jihatdan sog'lom bo'lishlari kelinchak homilador bo'lish va sog'lom farzand tug'ishga imkoni borligiga ishonch hosil qilishi lozim sababi sog'lom ota onadangina sog'lom farzand tug'iladi ota onada qandaydir xastalik yoki uning asorati bo'lsa farzandning ham nosog'lom tug'ilishiga olib keladi ko'p hollarda bu tug'ma nuqsonga sabab bo'lib qoladi bolada kasallik rivojlanishiga faqat onani ayblash noto'g'ri bu nuqsonlar bo'lajak bolaning otasiga ham taalluqli shuning uchun homiladorlik boshlanishidan avval er xotin tibbiy ko'rikdan o'tishlari o'z sog'liklari haqida qayg'urishlari va sog'lom oila shakllanishiga ongli va mas'uliyatli yondoshib keyin farzand ko'rishga harakat qilishlari lozim bo'lajak homiladorlikning rivojlanishini ona ushbu yo'llanma yordamida nazorat qilishi lozim sizning vujudingizda yangi inson shakllanmoqda yodingizda bo'lsin sizning tanangizda qiziqarli o'zgarishlar sodir bo'ladi siz homiladorlikka farzand ko'rishga va ona bo'lishga tayyorlanmoqdasiz ayni shu davrda siz ajoyib va o'zingiz uchun yangi bo'lgan tuyg'ularni his qilishingiz tabiiy o'zingizning fiziologik va emotsional holatingizga alohida ahamiyat berishingiz sog'lom farzand o'stirish va sog'lom ona bo'lishingizda juda muhimdir ko'pchilik ayollar homiladorlik muddatini to'qqiz oy yoki uchta uch uç oylik deb hisoblashadi vaholanki to'rtinchi uch oylik ham mavjud bo'lib unda sizning organizmingiz o'zining avvalgi homiladorlikdan oldingi holatiga qaytadi va siz ona martabasiga ko'nikasiz homiladorlikning dastlabki uch oyida farzandingizning asosiy a'zolari va tizimlari shakllanadi siz shu davrda tez tez toliqishingiz mumkin bu paytda homiladorlik garmonlari ishlay boshlaydi ko'kragingiz kattalashib og'riqqa sezuvchan bo'lib qolishi mumkin uning uchi atrofidagi teri ko'k tusga kiradi bachadon o'sib siydik pufagini siqadi shuning uchun peshob haydash tezlashadi milklar qizarishi va qonashi mumkin shu sababli og'iz bo'shlig'ini tishlarni toza saqlash kerak keyingi uch oy davomida homilaning hayotiy zarur tizimlari rivojlanib takomillashadi qorningiz ham ko'rinib qoladi beshinchi oyga kelib homilaning qimirlashini his qilasiz homila o'sgan sari qomatingiz o'zgarib boradi meda buzilishi jig'ildon qaynashi bezovta qilishi mumkin